Menga buna qarama. Meni ishim shu. Dunyoda qurbonlik degan narsa borki, birinchisi ham basdan, oxirgisi ham basdan. Do'stlar, quvamiz rivojlanishda davom etyapti. Nimaga bunaqa deyapman? Chunki qassobchi boladan yangilikni Doda xo'jasi. Endilikda siz to'y, aqiqa, qanaqadir marosim qilmoqchi bo'lsangiz, bozorga chiq, qo'y ol, tanla, unaqa narsalar bo'lmaydi. Qassobchi bolaga telefon qilsangiz, olib borib, so'yib, tozalab, bo'lib, maydalab, hamma yo'g'ini zo'r qilib berishadi. Do'stlar, qassob bola shu fermaning asoschisi. Hozir bir ikkita savol beramiz. Do'stim, zo'r yangilik bo'libdi. Endi qanaqa bu sharoitlarni yana gapirib bersangiz, klient kelib turib, o'zi xohlagan qo'yni tanlab olish imkoniyatiga egami? Biz asosan bizning maqsadimiz xalqimizga yangilik bo'lish maqsadida buni tashkil qilganmiz. Bizda 100 dan ortiq qo'ylar bor. Eng asosiysi halol va pokiza boqilgan qo'ylar. Bizda 35 kilogramdan 70 kilogramgacha qo'ylarimiz bor. Xohlaganini tanlashadi. 1 kilogramini 90 ming so'mdan tirik vesga tortib, olib borib so'yib taqsimlab beramiz. Qassob xizmati, yo'l kira, hammasi shuning ichida bo'ladi. Zo'r. Endi bu yangilik faqat quvalilargami? Yo'q, faqat quvalilar uchun emas, Farg'ona viloyati bo'ylab bu xizmatimiz amal qiladi. Xo'p, 90 ming so'm dedingiz kilosini. 1 kilogrammi 90 ming so'm. Bizi mijozlarimiz uchun qanaqadir maxsus chegirmalar bormi? Biz orqali kelib, Sizlar orqali kelgan mijozlarga maxsus chegirmalarimiz bor, shular amal qiladi. shu videoni ehson qiladigan, aqiqa qiladigan aka-ukalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Quva rivojlanishdan to'xtamaydi. Xudo xolasa bizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom etinglar. Yana qanaqadir ma'lumot kerak bo'lsa, qassobchi bolaning nomerlarini pastda qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, qo'ylarni zakaz qilaverasizlar.